Biz musulmonlar qachon yuksalamiz? Biz musulmonlarning jamiyati qachon yuksaladi? Qachonki biz Allohning kitobidan olingan asl o'lchov bilan hayotimizni o'lchashni boshlaganimizda. O'rtamizdagi munosabatlarni to'g'ri noto'g'riligi o'lchaydigan o'lchov Qur'ondan olingan bo'lsa. Birimizga ikkinchimiz baho berayotganimizda, mana mendan afzal, mana mendan baland deyishlik kitob bo'yicha bo'lganda. Dunyo bo'yicha emas. Dinsizlarga bergan o'lchovi bilan bir-birimizga baho berayotgan bo'lsak, biz hech qachon o'smaymiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarini aynan shu yo'sinda tarbiya qilgan. Abu Bakr Qurashiy, Bilal Habashiy o'tiravergan bir majlisda, bu quldan chiqqan edi, mana shu Abu Bakr ozod qilgan edi. Ammo bir-birining o'rtasidagi aloqa iymoniy aloqa edi. Birini ikkinchisidan afzalligi pul bilan emas edi, nasl-nasab bilan emas edi, iymon bilan, amal bilan, taqvo bilan edi. Shu o'lchovlarga qaytsak biz ham yuksalamiz, birodarlar. Rangi, shakli, qaddi-qomati, yashagan yeri, qiladigan ishi, ota-onasi haqqi bilan ota-onasiga qarab turib bular birini ikkinchisidan afzal bilmas edi. Biz ham birodarlar qilayotgan ishlarimiz, aytayotgan gaplarimiz, hazillarimiz va dindan tashqari bo'lgan o'lchovlarni o'lchov qilib olayotgan bo'lsak, bizda ham hali johiliyatdan bor ekan. Bu narsa musulmonga to'g'ri kelmaydi. Biz musulmonlarning o'lchovi miqyosimiz taqvo, ilm va amal. Arabni ajamdan afzalligi yo'q, magar taqvo bilan. Inna akramakum indallohi atqokum. Albatta sizlarning Alloh nazdidagi eng hurmatli rog'ingiz taqvodorrog'ingiz.